Osmonli imperiyasi sof va pokiza ahli sunnat islom madaniyati hamda islomiy qoidalarning ijtimoiy hayotdagi rahbarligi ostida uzoq asrlar davomida hukmronlik qilgan bir madaniyatdir. Hech bir madaniyat suv, tozalik va ularga oid masalalarga bu qadar jiddiy ahamiyat qaratmagan. Madaniyatimiz aslida bir butun va parchalanmasdir. Ushbu bo'linmas butunning bir parchasi bo'lgan chashma va sardobalar, podsholar, sultonlar va ularning onalari, vazirlar, shahzodalar tomonidan bunyod etilgan. Soliha sulton chashmasi va sardobasi esa sulton 3-chi Mustafoning turmush o'rtog'i Sulton Mahmudning onasi Soliha Sulton buyrug'i bilan 1733 yilda Kayserilik me'mor Mahmud og'a tomonidan qurilgan. Azab kapida Sokullu Mahmud Pasha jome'i masjidining orqasida Halich metro bekatining shundoqqina ostida joylashgan. Soliha Sulton chashma va sardobasi oltin suvi yuritilgan naqshlari va zich bezaklari bilan ham lola davri xususiyatlarini ham 1-chi Mahmud davrining o'ziga xosligini aks ettirgan. Bezaklar old tomonda quyuq joylashgan bo'lsa, qolgan tomonlar silliq marmar plitalar bilan qoplangan. Chashma va sardobaning old tarafiga quyuq qilib mevalar, rumiy naqshlar hamda vazalarga joylashtirilgan gul naqshlari bilan juda nozik shaklda bezatilgan. Ular o'zidan oqib chiqayotgan suv go'yoki jannatdan kelayotgandek taassurot uyg'otishi uchun ishlangan deb aytishimiz mumkin. Quyuq naqshlar ichidan joy olgan tosh lavhalar 5 satrlik she'rlar bitilgan lavhalardan tarkib topgan. Tosh lavhalardagi barcha she'rlarning muallifi shoir Said Vahbiy bo'lib, ushbu go'zal misralar egri kapilik xattot Mehmet Reshih afandi qalami bilan dunyo yuzini ko'rgan. Keng yog'och peshayvonli tom ustiga bir qubba va bir nechta qubbachalar o'rnatilgan bo'lib, chashma va sardobaga kichik bir saroy ko'rinishini beradi. Ko'p martalab ta'mirlash ishlari olib borilgan Soliha Sulton chashma va sardobasi bugungi kunimizda juda yaxshi holatda bo'lib, hamon xalqning suvga bo'lgan ehtiyojlarini qondirib kelmoqda. Birgina tekis marmar ustiga o'rnatilgan oyna toshli tahorat olish joylari o'z vazifasini yo'qotgan. Davrning beomon shamollariga bo'yin egmagan, 100 yillardir sassiz oyoqda turgan, har kuni yonlaridan loqayt o'tib ketganimiz bu nodir meroslarning bizga so'zlab berishni xohlagan juda ko'p sirlari bor.